Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Mana bugun biz sizlar bilan biologik o'g'itlarning qishloq xo'jaligidagi ahamiyati mavzusida suhbatlashmoqchimiz. Mavzuyimiz rejasi quyidagicha bo'lib, o'g'itlar haqida umumiy ma'lumot va ularning klassifikatsiyasi, biologik o'g'itlarning ahamiyati, biologik o'g'itlarning turlari, biologik o'g'itlarni tayyorlash usullari haqida suhbatlashamiz. So'nggi yillarda yashil bog'dorchilik va tabiiy dehqonchilik tobora rivojlanayotgan bir paytda biologik o'g'itlardan foydalanish juda ham ommalashib bormoqda. Ya'ni o'sha an'anaviy qishloq xo'jaligini rivojlanishida, ya'ni qishloq xo'jaligi sohasida turli xil o'simliklarni yetishtirish, ya'ni ekologik toza mahsulotlarni yetishtirish, ekologik toza mahsulotlar olish, ulardan foydalanish borasida bir qancha tadbirlar, ishlar amalga oshirilmoqda. Bu ishlarni amalga oshirish jarayonida albatta biz tabiiy resurslar va biologik muhitni qayta tiklashga yordam beradigan mahsulotlardan foydalanishimiz juda katta ahamiyatga ega. Ushbu yondashuv tuproqni o'stirish va o'simliklarni parvarishlashda va ularni yetishtirish texnologiyalarini amalga oshirishda, bundan tashqari qishloq xo'jaligida tuproq qatlamini o'g'itlashda juda katta ahamiyat kasb etadi. Ya'ni o'sha o'g'itlash jarayonida yaxshi bilamizki, dehqonchilik turlari an'anaviy va non-an'anaviy o'g'itlardan foydalanish nazarda tutiladi. Ya'ni an'anaviy va non-an'anaviy o'g'itlardan foydalanish usullarini hozirgi paytda fermerlarimiz va dehqonlarimiz juda yaxshi bilishadi. Endi shu paytgacha o'g'itlardan foydalanishda yaxshi bilamizki, biz an'anaviy o'g'itlar deganda ko'proq mineral o'g'itlardan juda ko'p foydalanganmiz va bulardan foydalanish natijasida hozirgi paytda dehqonchilikda, ya'ni fermer xo'jaliklarimizda, dehqonchiligimizda tuproq qatlami inqirozga uchragan. Ya'ni juda yaxshi bilamizki, tuproq qatlamini inqirozga uchrashiga nimalar sabab bo'lgan? Ya'ni tuproq qatlamini inqirozga uchrash jarayonlari eng ko'pi bilan masalan, tuproqni kimyoviy qismini oshib ketishi, ya'ni mineral o'g'itlar qismining oshib ketishi. Yaxshi bilamizki, biz masalan o'zimiz yoshlik davrlarimizdan oladigan bo'lsak, yomg'ir yoqqan davrlarda hovlilarimizda chuvalchang juda ko'payib ketar edi. Ya'ni mana shu chuvalchanglar, yaxshi bilamizki, ularning asosiy faoliyati nima? Ularning asosiy faoliyati yerdagi oziqani qayta ishlash, ya'ni o'sha chuvalchanglarning tuproq bilan oziqlanishi tufayli yerdagi gumus qatlamini ishlab chiqarishdan iborat edi. Hozirgi paytda tuproq qatlamini bir lapatka olib kovlab ko'rsangizgina hech qanday o'sha chuvalchangni topish yoki uni ko'rish amri mahol, topish ham qiyin. Bu deganim asosiy tushunchamiz shuni olishimiz mumkinki, bundan ya'ni tuproqda kimyoviy qismi ortib ketganligi, ya'ni mineral o'g'itlar o'sha yerni, tuproq qatlamini zaharlaganligi tufayli bizda o'sha chuvalchangni hattoki topish ham qiyin holatga olib kelmoqda. Ya'ni mana shu tuproqni, gumus qatlamini, ya'ni biologik tabiiy qatlamini, organik qatlamini rivojlantirish uchun biz albatta turli xil o'g'itlardan, ya'ni o'zimiz tayyorlagan o'g'itlardan foydalanishimiz mumkin. Hozirgi paytda biologik o'g'itlar fermerlar, dehqonlar yoki o'sha tomorqada ishlovchi oddiy dehqon tomonidan ham qilinishi mumkin va bundan tashqari sanoat miqyosida ham albatta amalga oshiriladi. Endi kimyoviy o'g'itlar, yaxshi bilasizki, tuproqqa tushadi. Ularning afzalliklari albatta o'sha organik o'g'itlarga nisbatan yuqoriroq ham bo'lishi mumkin. Ya'ni ular juda yaxshi ta'sir ham ko'rsatishi mumkin. Ya'ni o'simlikning hosildorligini oshirishi mumkin, o'simlikni mahsuldorligini oshirishi mumkin yoki o'sha o'simlikni chiroyli qilib yetishtirib olishimiz mumkin. Bundan ko'rinib turibdiki, uning samaradorligi tashqi ko'rinishdan yuqori bo'lishi mumkin. Lekin uni tarkibi qismi, ya'ni kimyoviy tarkibi qismi, nitratlari juda ham ko'payib ketadi. Yaxshi bilamizki,
so'nggi yillarda juda ko'p mana televizor orqali, internet tarmoqlari orqali o'qiymiz, eshitamiz. Ya'ni o'sha biror bir mahsulotni dehqon chiroyli qilib, sabzavot bo'ladimi, poliz yekinlari bo'ladimi yoki rezavor mevalar bo'ladimi, ularni chetga eksport qilgan paytlarida hattoki o'sha juda ko'p tonna mahsulotlarimiz ortga qaytarildi yoki o'sha boshqa bir chet davlat qabul qilmadi degan gaplarni juda ko'p eshitib qolamiz. Bundan ko'rinib turibdiki, ularni bunday bo'lishiga ta'siri yoki sababi nimalardan iborat? Albatta, o'sha o'simlik tarkibida yoki mahsulot tarkibida nitratlarning juda ko'pligi tufayli, o'sha toksinlar to'planganligi tufayli o'sha davlat, ya'ni o'sha eksport qilgan yoki import qilib qabul qilib olgan davlat bizning mahsulotlarimizni qabul qilmaydi. Yoki aksincha bo'lishi mumkin. Bizga import qilingan mahsulotlarni bizda ham o'sha sertifikatlash, ya'ni qiyoslovdan o'tmagandan keyin biz ham qabul qilmasligimiz mumkin. Chunki ya'ni bu mahsulotlar inson organizmi uchun juda katta ta'sirga, nojo'ya ta'sirlarga olib kelishi mumkin. Ularning oldini olish uchun esa hozirgi vaqtda biologik o'g'itlardan keng miqyosda foydalanish yo'lga qo'yilibdi va mana shularni amalga oshirish albatta biz va sizga bog'liq hisoblanadi. Ya'ni soha mutaxassislari mana shu ishlarni, tadbirlarni amalga oshirish natijasida qishloq xo'jaligiga kattagina hissamizni qo'shishimiz mumkin. Yaxshi bilasiz, agar mahsulot tarkibida nitratlar, toksinlar yuqori darajada bo'ladigan bo'lsa, bular xavfli oziq-ovqat mahsulotlari hisoblanadi. Ya'ni bular organizm uchun zararli hisoblanadi va insonlarni turli xil kasalliklarga olib kelishi mumkin. Mana shu kasalliklarni oldini olish yoki turli xil sifatli mahsulotlarni qishloq xo'jaligida yetishtirish, ularni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish uchun esa biz bugungi kunda bog'bonlar va fermerlar bilan hamkorlikda ishlar, tadbirlar olib bormoqdamiz. Ya'ni xavfsiz mikrobiologik o'g'itlar o'simliklarni barcha zarur oziqalar bilan ta'minlash vazifalarini samarali darajada bajarish imkonini beradigan va tuproq unumdorligini oshirish va tabiiy mexanizmlardan foydalanadigan vositalardan iboratdir. Ular nafaqat o'g'it sifatida samarali, balki ularning tarkibida tirik bakteriyalar, tirik mikroorganizmlar mavjud. Ular hayot faoliyati tufayli o'simliklarni nafaqat alohida makro mikroelementlarga ega bo'lishadi, balki tuproqning biologik faol moddalari bilan ham ta'minlab beradi va u orqali o'simlik, yaxshi bilasiz, o'simlikning oziqlanishi asosiy oladigan oziqasi tuproqdan hisoblanadi. Mana shu tuproq qatlamini biz boyitishimiz tufayli o'simliklarimizni juda sifatli darajada olishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, bu insonning hayot faoliyati uchun, hattoki o'simliklarning hayot faoliyati uchun ham juda zarur bo'lgan elementlar bilan ta'minlab beradi. Ularni sun'iy ravishda tiklab bo'lmaydi. Faqat o'sha sun'iy ravishda tiklangan shu paytgacha, misol uchun, biologik o'g'itlar kam ishlatilgan davrlar bo'lgan yoki o'sha biologik o'g'itlarni tayyorlash usullarini bilmagan dehqonlarimiz bo'lgan bo'lishi mumkin. Bular hozirgi paytda mukammal o'rganib olish uchun o'zlari ham turli xil mana tajriba almashish yoki o'sha agromarkazlar bilan hamkorlik shartnomalarini qilish yoki hamkorlikda ishlash, hattoki bizni o'zimizda mana shu biologiya o'qitish metodikasi kafedrasi o'qituvchilari ham o'sha laboratoriyada fermer va xo'jaliklar bilan hamkorlik ishlarini olib borib, mana shu biologik o'g'itlarni qanday tayyorlash to'g'risida tavsiyanomalar berishmoqda va ular bilan hamkorlikda ishlashmoqda. Biologik o'g'itlar qishloq xo'jaligida juda katta ahamiyatga ega bo'lib, ular quyidagilar bilan tavsiflanadi. Ya'ni o'sha qishloq xo'jalik mahsulotlarining ekologik xavfsizligi, kelgusi hosil uchun mutlaq zararsizligini ta'minlab beradi yoki ekologik toza sabzavotlarni
rezavor meyvalarni, meyvalarni yetishtirish qobiliyatini oshiradi. Yuqori samaradorlik, ya'ni tarkibiy qismidan foydalangan holatda ularda o'simliklarga mos bo'lgan, ya'ni biologik mahsulotlarni tuproqqa bo'lgan ta'sir darajasini juda ham yuqori baholash sifatini amalga oshiradi. Endi foydalanish uchun juda qulay hisoblanadi. Yoki masalan foydalanish uchun qulay deganda nimani tushunishimiz mumkin? Shu paytgacha mineral o'g'itlardan foydalanganmiz, to'g'ri. Mineral o'g'itlarni oddiygina masalan o'sha 25 kilolik, 50 kilolik, 5 kilolik qoplarda ham sotib olishimiz mumkin. Lekin ularni yerga solamiz, tuproqqa solamiz yoki o'sha o'simlikka taalluqli bo'lgan qismini solamiz. Ko'pincha hosilni yuqori olish uchun ba'zi bir dehqonlarimiz, fermerlarimiz bilib-bilmasdan yoki o'sha bozorda qimmatroqqa sotaman yoki ko'proqqa sotaman yoki daromadni ko'proq olaman deb mineral o'g'itlardan ortiqcha foydalanishi mumkin. O'sha ortiqcha foydalangan damlarda o'g'itlar albatta o'simlikka yaxshi ta'sir ko'rsatadi. O'simlik fermer yoki dehqon aytganday ko'rinishdagi chiroyli bo'lib yetishib chiqadi. Uni bozorga olib borib sotadi, lekin uni tarkibida boya aytib o'tganimizdek nitrat miqdori o'ta darajada yuqori bo'ladi. U albatta yaxshi bilasizki, organizm uchun zarar hisoblanadi, iste'mol uchun zarar hisoblanadi yoki o'sha sotgan mahsuloti uzoq vaqt saqlanmaydi. Ya'ni tarkibi qismi tezda o'zgarib qolish xususiyatiga ega bo'ladi. Shuning uchun albatta biologik o'g'itlardan foydalangan vaqtda esa biologik o'g'itlarni yil davomida foydalanish mumkin. Foydalangan vaqtda mana shu mahsulotlarning sifat darajasi, hosildorlik darajasi anchagina yuqori bo'ladi. Albatta biologik o'g'itlarni foydalanish muddatlari, misol uchun o'sha mineral o'g'itlarni gullash vaqtida yoki yashnatish vaqtida yoki mevani olish, meva hosilini yuqori olish vaqtida foydalanish mumkin. A biologik o'g'itlarda esa asosan ularni o'sha yil davomida foydalanish mumkin bo'ladi. Shuning uchun bularning qulaylik tomoni anchagina mineral o'g'itlarga nisbatan yuqori hisoblanadi va bundan tashqari o'sha biologik o'g'itlarimiz anchagina arzon mahsulotlardan olishimiz mumkin bo'ladi. Endi o'simliklarni oziqa moddalari bilan ta'minlash o'rniga ularni o'simliklarni himoya qilish, ya'ni tuproqni yaxshilaydi, sifat jihatdan o'zgartiradi, tabiiy unumdorlik va biologik muhitni tiklashni ta'minlab beradi va ularga katta yordam beradi. Endi biologik tirik organizmlar hayotiy faoliyatining mahsulotlari yoki ularni qoldiqlari tabiiy choyshab hisoblanadi. Tabiiy choyshab degani nima degani? Misol uchun o'sha biologik o'g'itni tuproq qatlamiga solgan vaqtimizda bu biz tuproq uchun yangi bir choyshab to'shagandek nazarda tutiladi. Ya'ni bu degani o'sha oziqqa berish, tuproqqa nisbatan hurmat yuzasidan qarash hozirgi paytda dehqon fermerlari ichida bu iboralar juda ko'p takrorlanadi. Ya'ni tuproqning o'ta darajada kambag'allashib ketishi, inqirozga uchrashi degan terminlar uchrayapti degan, ya'ni inqirozga uchrayapti degan terminlar juda ham ko'p uchraydi. Ya'ni bularni oldini olish uchun albatta biz biologik o'g'itlardan foydalanishimiz mumkin. Endi bular asosan organik o'g'itlar hisoblanib, eng ko'p qo'llaniladigan o'g'itlarimiz bor. Ya'ni bizni ota-bobomizdan hozirgacha va bundan keyin ham menimcha meros bo'lib qolsa kerak, oddiygina o'sha qishloq xo'jaligida eng ko'p foydalanadigan o'g'it go'ng hisoblanadi. Albatta go'ngni o'zini toza holatda emas, uni chiritilgan holatda, masalan, o'zimiz ham qishloq sharoitida o'sganda ko'rganmiz, ma'lum bir vaqtda, ya'ni o'sha go'ngni chiritish uchun 2-3 yillab vaqt ketar edi. Ya'ni endi go'ngning tarkibini oladigan bo'lsak, uning tarkibida 75% suv, ya'ni organik moddalar 21%, azot miqdori 0,5% yoki oson hazm bo'ladigan fosfor miqdori 0,25%, kaliy oksidi 0,6% bo'ladi. Ya'ni oziqlanish sifati o'sha hayvonlarning turiga yoki o'sha go'ngning turiga qarab ham belgilanishi mumkin bo'ladi. Endi go'ngdan foydalanish, boya aytib o'tganimizdek, yil davomida foydalanish mumkin, faqat uni chiritilgan holatda foydalanish mumkin edi. Hozirgi vaqtda esa mana shu go'ngdan foydalangan holatda
turli xil faqat go'ngni o'zi emas, turli xil biologik o'g'itlardan foydalanishimiz mumkin. Ya'ni o'zimiz tayyorlagan holatda biologik o'g'itlardan foydalanishimiz mumkin ekan. Biologik o'g'itlardan foydalanish yoki ularni tayyorlash, ularni ishlatish usullari nimalardan iborat? Albatta, o'zimizdan chiqayotgan, o'sha qishloq xo'jaligidan chiqayotgan turli xil mahsulotlardan biologik o'g'itlar tayyorlashimiz katta ahamiyatga ega ekan. Buning uchun nimalarni misol qilishimiz mumkin? Ya'ni biologik o'g'itlarni tayyorlash jarayonida eng ommabop usullaridan biri, masalan, o'sha xonadonlardan chiqayotgan turli xil sabzavot chiqindilari yoki pichan qoldiqlari yoki xazon rezgi misol uchun yoki o'sha turli xil qoldiqlarni, chuchuk suv loyqasi, mana shu qoldiqlardan foydalangan holatda biz biologik o'g'itni o'zimiz ham tayyorlashimiz mumkin. Buning uchun oddiygina qilib aytganda hovliga misol uchun 2 ga 3 metrmi yoki o'sha 5-6 metrga 1,5 2 metrli xandaq qazib, o'sha xandaqqa xonadondan chiqayotgan turli xil chiqindilarni yoki o'sha qoramol boqamiz hammamiz, o'sha qoramoldan chiqayotgan go'nglarni aralash qilib tashlash natijasida va ularning ustini 5-6 oyga tuproq bilan yoki selofan bilan yopib qo'yish natijasida ma'lum bir muddatda chiritish, ya'ni bijiqtish jarayoni ketish, ya'ni mikroorganizmlarni ishlashi jarayonida oddiygina bio-o'g'itni olishimiz mumkin bo'ladi va buni masalan o'sha xonadonda tayyorlangan bio-o'g'itimiz 5-6 oyda tayyor bo'ladi yoki issiqroq holda, ya'ni kunning issiq vaqtlarida tayyorlab yopib qo'yadigan bo'lsak, u 2-3 oyda tayyor bo'lishi mumkin. Albatta, bu hech qanday xarajatsiz hisoblanadi. Ya'ni iqtisodiy samaradorligi anchagina yuqori hisoblanadi va uni tayyor bo'lgandan keyin o'sha tozalanib, o'zimiz tomorqalarimizga ishlatishimiz zarur bo'ladi. Bundan tashqari, hozirgi vaqtda juda ommabop bo'lib ketgan o'g'itlardan biri, ya'ni bio-o'g'itlardan biri biogumus tayyorlash. Biogumus tayyorlash jarayoni bizda juda ham an'anaga aylanib ketdi. Hozirgi vaqtda juda ko'pchilik biladi, ya'ni dehqonlar, fermerlar, o'sha o'zini tomorqasi uchun ham tayyorlayotgan dehqonlarimiz bor. Ya'ni o'sha biogumus tayyorlash jarayonida eng ko'p nimadan foydalaniladi? Eng ko'p ishlashi uchun, ya'ni biogumusni yaxshi olish uchun Qizil Kaliforniya chuvalchangidan biz foydalanmoqdamiz va siz aytishingiz mumkin, oddiy chuvalchangdan ham foydalansak bo'ladimi? Ha, albatta, oddiy chuvalchangdan ham foydalansak bo'ladi, lekin oddiy chuvalchangning ishlash jarayoni juda ham sekin hisoblanadi. Shuning uchun oddiy yomg'ir chuvalchangi bu masalan biz xohlagan biogumusni talab darajasida yetkazib bera olmaydi. Shuning uchun biz ko'proq Qizil Kaliforniya chuvalchangidan hozirgi vaqtda foydalanmoqdamiz. Uni tayyorlash uchun quyidagi ishlarni amalga oshirish mumkin. Albatta, o'sha qoramol go'nglari yoki tovuq go'ngi olinib, ma'lum bir muddatda ularni suv yoki drenajlar yordamida yuvib, tozalab, ya'ni uni tarkibidagi machinasi ortiqcha o'sha nitratlarini chiqarib yuborib, keyin o'sha 20-25 metrli bo'yi, endi esa 2,5-3 metrli joy tayyorlanadi, maxsus joy tayyorlanib, bu joyga o'sha go'ng tashlanadi. Ya'ni machevinasi, nitratlari tozalangan go'ng tashlanib, o'sha go'ngning ustiga keyin oralarini ochib-ochib Kaliforniya chuvalchanglari joylashtiriladi. O'sha Kaliforniya chuvalchanglari 3 oy, 4 oy davomida go'ngni, o'sha tozalangan go'ngni yeyish natijasida biogumusni ishlab chiqaradi. Albatta, uning uchun harorat, ya'ni o'sha go'ngning tozalik miqdori, ya'ni chuvalchangning yeyishi uchun oziqa miqdori yetarli bo'lishi zarur. Buning uchun albatta 20-25 gradus haroratda bo'lganda chuvalchang juda ham yaxshi ishlaydi. Masalan, harorat 12-13 darajaga, plus 12-13 darajaga tushib ketsa, go'ngning harorati, unda ham ishlash jarayoni juda sekinlashadi. Yoki u 25 dan oshib, plus 25-30 darajaga borsa ham chuvalchangning ishlash jarayoni sekinlashadi.
ular o'sha o'rtacha holatda go'ngning miqdori 20-25 temperatura bo'lganda juda yaxshi ishlab bizga o'sha kerakli gumus miqdorini 2-3 oyda, uzoq bilan 4-5 oyda yetkazib berishi mumkin. Albatta biogumusning juda ham katta foyda tomoni bor. Hozirgi vaqtda o'sha biogumusni ishlatish jarayonida ko'proq qishloq xo'jaligidagi ekinlar sifatini yuqori darajada olishimiz va bu ekinlarni ishlatish jarayonida, ya'ni o'simliklarni olish, ulardan foydalanish miqyosida biz juda ko'p ishlarni amalga oshirishimiz mumkin. Endi biogumusdan hattoki hozirgi vaqtda xonadon gullari, xona gullarini yetishtirishda, umumiy dehqonchilikda, qishloq xo'jaligidagi turli xil sabzavot ekinlarini yetishtirishda, ya'ni tuproq qatlamini boyitishda, ulardan sifatli oziq mahsulotlar olishda yoki o'simliklarning immun tizimini yuqori qilishda yoki immun tizimini doimiy ravishda ta'minlab berishda, bundan tashqari o'simliklarni turli xil kasalliklardan zararlanishidan himoya qilish vositalaridan iboratdir. Endi biologik o'g'itlarni yetishtirish va ularning qishloq xo'jaligidagi ahamiyatining asosi nimadan iborat? Biologik o'g'itlarni qishloq xo'jaligida yetishtirish yoki ularni ahamiyatli tomoni biz eng ko'p ishlatadigan o'g'it miqdorlariga bog'liq holatlarni o'rganib chiqishimiz zarur. Ya'ni o'g'itlarni olish va o'g'itlarni ta'minlash, qishloq xo'jaligida ularni yetishtirish uchun bir necha usullardan foydalanish mumkin. Hozirgi vaqtda biologik o'g'itlarni olishda noan'anaviy usulda bir nechta o'g'itlarni olish usullarini ko'rib chiqishimiz mumkin. Ulardan ba'zilari, misol uchun, go'ng somon aralash bio-o'g'itlar olish yoki oddiygina chuchuk suv loyqasidan olingan o'g'itlar, chuchuk suv loyqasidan olinayotgan biologik o'g'itlarga nimalar kiradi? Masalan, o'sha hozirgi vaqtda baliq yetishtiradigan fermer xo'jaliklarimiz juda ham ko'payib ketgan. Ular albatta o'sha baliqlarni boqish, ularga oziqqa berish natijasida baliqlardan chiqayotgan chiqindilar ham oddiygina chuchuk suv loyqasi hisoblanadi. O'sha olingan chuchuk suv loyqasini ham hattoki o'sha go'ng bilan aralashtirilgan holatda turli xil biologik o'g'itni tayyorlashimiz mumkin. Yoki chiqayotgan o'sha baliqlardan chiqayotgan chiqindini to'g'ridan-to'g'ri tomorqalarimizga yoki o'sha fermer xo'jaliklarimizga solishimiz mumkin. Bundan tashqari xazon rezgi hozirgi paytda o'sha kuz oylarida masalan o'zimiz yoshlik paytimizda xazon paytida o'sha xazon rezgi paytida xazonlarni uyib-uyib yoqib yuborilar edi. Hozirgi vaqtda esa aksincha o'sha xazonlar hattoki o'sha bog'larning o'zida, xiyobonlarning o'zida xandaq qazilib, o'sha joyda ko'mib qo'yilayapti. Yoki o'sha ko'mib qo'yish natijasida unga go'ng yoki boshqa aralashmalar qo'shish natijasida ham turli xil biologik o'g'itlarni tayyorlash uchun fermerlarimiz ham o'zlari o'sha mutaxassis bo'lib ketishgan. Hozir shu yo'l bilan ham turli xil o'g'itlarni tayyorlash yo'lga qo'yilgan. Endi bu o'g'itlarni ishlatish yoki uni ahamiyatli tomonlari albatta qishloq xo'jaligidagi barcha dehqonchilikni rivojlanish sohasiga hissa qo'shish mumkin, ya'ni ularni foydalanish jarayonida sabzavotchilik bo'ladimi, mevachilik bo'ladimi, rezavor mevachilik bo'ladimi, poliz ekinlari bo'ladimi, hammasiga bir xilda ishlatishi mumkin bo'ladi. Xulosa qilib aytganda, biologik o'g'itlardan foydalanish qishloq xo'jaligida juda yaxshi samara beradi. Albatta, buni ishlatish yoki uni yetishtirish uchun biz va siz o'z hissamizni qo'shishimiz mumkin bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.